Kecha aytuvdim, bugun steytlar bilan va jangovar ishlatgan holda qanaqadir feedback bot yozamiz. Misol uchun foydalanuvchi feedback qoldirsa, bu feedback как бы админ кеп турады ва сакланып турады. Бот учуп жанады, фаркы жок. Фидбеклер ар дайым турады. Шунака бот. Ар дайымкы проект. CLC feedback bot. CLC feedback bot. Hop. Endi har doimgidek ko'p yoqib o'tirmaymiz-da. Bu safar Django ORM deb aytdim. Hozir tushuntiraman nimaligini. Documentation-da mana Django ORM standalone degan. Aslida kim bilsa Django nafaqat ORM bu HTML processing qiladi, adminkasi bor, har balosi bor. Juda kuchli zo'r narsa, zo'r framework. Faqat botlar uchun hammasi ham kerak emas. Lekin eng foydali narsasi bu ORM. ORM degani nima degani? Misol uchun foydalanuvchi bor-da, bazada saqlash uchun, baza bilan ishlash uchun ishlatiladigan narsa bu ORM. Qo'pol qilib aytganda. Misol uchun userlarni saqlab qo'yamiz. Django'ni botni o'chirib yoqsak ham, masalan, server o'chib yonsa ham saqlanib turadi. ORM shunaqa zo'r narsa. Hammasi PostgreSQL yoki MySQL'da, то есть SQL tilida. Agar NoSQL bo'lsa, uni o'zini ORM bo'ladi, faqat unga Django'da poddержка suvida boshqacha. Masalan, Node.js'chilar tak MongoDB degan ishlatishadi. Boshqacha bo'l. Boshqacha holda saqlanadi. Mana. Mana bu holatda saqlanadi. JSON'da. MongoDB'de. Django için bu normal değillerde. Oraydı ki kurs tamam. Sen non başka şeyde. Django bir balo RM'de. O onu ne başkan şey. Hop. Django RM standalone yani. Bu proyekt faqat ORM o'zi turibdi. Keraksiz narsa, hech narsa yo'q buni ichida. Mana yozilgan description'ida. Masalan, veb server ko'tarishi hammasi kerak emas, faqat ORM kerak. Mana. Shuni просто klon qilamiz yoki skechat qilsak ham bo'ladi zip qilib. Nima deysiz? Yo'q. Bu repozitoriy bo'ladi-da. Repozitoriy bilan ishlamaymiz biz. O'zimizda repozitoriy bo'lishi kerak. CLC feedback bot. Mana. Tak. Hammasi bor. Har doimgidek Django'ni manage payı bor va undan tashqari DB degan papkamiz bor. Buni tushuntiraman hozir. Tak. Settings payı ichida keladi. Bu Django uchun kerakli bo'lgan eng minimum narsalar. Masalan, mana bazadanni qo'llashimiz. Bu Postgres tikaynan default bo'yicha SQL ishlatiladi. Botni ochamiz. Har doim yangi proyekt ochganimizda birinchi o'rinda virtual environment kerak.
Tak. Ana, virtual environment'ımız işledi. Şimdi pip install Django. Ve pip install Python Telegram bot. Pip freeze kılamız. Tak, pip freeze buldu. Bana hamma paketlerimiz. Yaxşı. Şimdi her zaman gidelim. Main payda çıkıyor. Bana. Django ORM Standalone Python Template dedi de. Bu Django'ya ait hamma insanın oldu da nasıl ki oldu? Ondan keyin yine mamucuyla uzumuz kodumuzu yazalım. Boz, kursdan mı bunu? De kursu öyle. Hop. Hamıca gözlemiz şimdi. Updater. Ucayı da tozalese gen bulurken de. Ama gereksiz nesel anı. From Telegram ext import updater dispatcher e message handler updater dispatcher CLC feedback bot CLC feedback bot Tak, okay, ne kartamız? Dispatcherimiz var. Tak, proyekt ne? Kana kabul edildi o zaman size. Proyektimiz qanaqa bo'ladi. Birinchi salom beradi startda. Start bosganimizda salom dedi. Salom deb pastda keyboard menyu chiqaradi. Keyboard menyu ichida nima bo'ladi? Yangi feedback, yangi tak murojaat mı? Feedback nima edi? Murojaat emas da feedback. Yangi izoh mı? Fikr mi? Yangi fikr. Fikr bildirish. Yangi fikr bildirish va yangi fikrlar. Yangi fikr bosganda yangi fikrni bosganda oldin ism so'raydi. Keyin familiya, nomer. Так, ism, familiya, nomer. Shu yetadi fikrni o'zini so'raydi. Fikrni o'zini so'raydi. Все. И мини фикрларим босганда.
u qoldirgan fikrlarni istoriyasini chiqaradi. Masalan, oxirgi 5 ta, masalan, Evstga o'xshab 8 lar bo'lsa, 5 ta oxirgi shunaqa 5 ta fikrini chiqaradi. Oxirgi 5 ta fikr. Ya. Primero shu arxitekturada ketamiz-da. Va changda ishlatgan holda. Birinchi o'rinda bizga proyekt bo'yicha. Xo'p. Birinchi o'rinda bizda yangi narsa bor. Conversational handler degan narsa ochilgan. Dispatcher at handler conversation handler. Nə qoşamız? Conversation handler. Conversation handlerdə mənası nə? Conversation handler oddiy handlerlərə qaraganda conversation handlerdə içində başqa handlerlər bolar. Məsəl üçün conversation başlasak, как muloqot degəndə nom bolar. Qeyrədə toxtagan bolsa, o şəxsiyyətə qayıtıb barır. Hozir bu joyni ko'rsataman. Yozaylik. State'lari. Da, state'lari bor mana. Conversation handlerda 3 ta tomoni bor mana. Tak. Entry point bor. State bor. I fallback bor. Entry point nima bu? Bu kirish qismi. Masalan, start komanda yozganda start qana qilinadi. State'lari уже o'sha ichidagi state'lar. Masalan, nomerini jo'natadigan state'da, yo boshqa jo'natadigan state'da, yo boshqa jo'natadigan state'da deb chiqarib turaveradi. Xo'p. Ana endi undan keyingisi fallbacklar. Fallback nima? To'piq tushib qolsa, cancel bo'lsa yoki stop bo'lsa, fallback. To'xtatish botman. Conversation to'xtatish. Так, entry points. Comment handler. Comment handler yoqamizda. Start bossek, start funksiyani run qiladi. Def start update, adding the update va context callback context. Hop. From Telegram import так, update callback context. Ham joydan olamiz. Callback context. Всё. Update message reply text. Salom. Bueno. Aktiv qilamiz bo'yicha. Va ham joyda states degan narsani qo'yamiz. Bunga nima kerak? Callback ham so'ramayman. Fallbacks. Shu. 3 ta narsamiz bor. Kirish qismi, o'zining ichidagi state'lar va uni conversation'ni yakunlash, tugatish. Fallbacklar. Xo'p, buni bitta tekshirib ko'ramiz. Uning uchun bizga updater start calling va updater idle. Ayda. Так. Bu safar endi run qilish uchun adashmasam manage py bilan qilinadi. Python manage py run server qilaman. Yo'q. Bo'lmas. Python main py. Bo'l. Main py do'zini yo'qsa ketadi. CLC feedback botga kiramiz. Salom. Kirish qismi. Bu yo'q, o'zi state'lari yo'q. Ha. Ana endi birinchi state'imizni boshlaymiz. Start boshlaganimizda state'lar qanaqa bo'ladi?
state'lar bu dictionary va uni ichida qanaqadir value bor. I odatda state'larni qanaqa qilib qo'yishadi? Misol uchun birinchi menu state deb nomlanadi. Menu state deb nomlaylik. Menu state bu teng 0. Misol uchun. Va menu state-da state ichida qanaqadir handlerlar bo'ladi, message handler. Menu state-ni message так message handler message handler filters filters all любой нәрсе кесе menu handler аны start handler кыламыз так start handler dev menu handler update date context callback context так update message reply text menu hop endi bir bor tekshiramiz har safar state dan boshlanadi start dan boshlanadi va bu yoqqa уже menu state bo'lishi kerak menu state ni qaytarish uchun start handlerimiz endi mana bu entry point bo'lgandan keyin bu qaysi state ga o'tishni qaytarish kerak hozir ko'rsataman reply textdan so'ng return menu state qaytarishimiz kerak. Va menu state sal teparoq qolamiz. Mana. Start bosamiz. Salom. Va menu state ga o'tdi. E'tibor bergansizlar. То есть start handlerda yoqamizda nima yozganimizdan keyin qaysi state return qilsak bu conversation handler o'zi uchun bo'ladi. Hozir menu state-da va har safar menu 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 deb chiqaraveradi. Chunki menu state-ga tushdik. A menu state-dan qaysi state-ga jo'natib yuborsak, bu boshqa state-ga ketadi. Umuman olganda logikasi shu. Da. Ana endi menu state-imizda bizda ikkita menyuchani chiqarish kerak. Pastdagi ha menyuni tanlang deymiz misol uchun так reply markup qilamiz va oddiygina klaviatura uchun qiynamasdan так так reply bu reply keyboard markup и keyboard button kerak bizga reply keyboard markup va keyboard button ichida text birinchisi yangi fikr to'g'ri va ikkinchisi mening fikrlarim hop ana endi resize ham bor edi resize keyboard shu и one time keyword bula one time keyword shu bir marta bosgandan keyin yopilishi kerak yana bir tekshiramiz start bosmaguncha ishlamaydi так mana да birinchi o'rinda hozir doskada ko'rsatgan birinchi o'rinda conversation boshlanmagan holati masalan botni o'chirib yoqqanimizdan keyin conversation tugadi chunki conversation hozircha bizda memoryda turibdi protsessni memoryda и protsessni o'chirganimizdan keyin mana control c ni bosganimizda u memory ham tozalanib ketadi o'chib ketadi birga shuning uchun birinchi holatda
nima xabar yozsak, birinchi o'rinda mana bu joyga kelib tushadi. Entry pointga kelib tushadi. Conversation topilmadimi bu odam bilan? Entry point bilan boshlanadi. Agar biz entry pointni faqat startni handle qilsak, faqat start o'zgarganimizdan keyin bot ishlaydi. Entry pointga kelib tushadi. I entry point ichida faqat start bo'lsa, faqat start o'zgarganimizdan keyin ishlaydi bot. Mana start bosdim. Ana endi ishladi. Bo'ldi. Boshqa hech narsa yo'q. Agar shunga command handler emas, message handler va filters all yoki filters checks, filters all qo'yaylik. Любое сообщение jo'natsam, start handler bo'lsa, misol uchun. Ana endi любое narsa yozdim, salom dedi, bo'ldi. То есть start handlerga kirdi. Ana endi handlerlarimizdan nima narsa chiqsa, bu ikkinchisi qaysi saytni qaytarsa, o'sha handler o'sha saytga o'tib qoladi. Agar hech nima qaytarmasa, o'sha saytda qolaveradi. Misol uchun mana menu saytni o'chirsam, faqat salom, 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 salomdan chiqmaydi. Faqat salom. Chunki bu state'dan chiqib, loopda boshqa state o'tgani yo'q. Bu degani, ana endi botni nima qilsak bo'ladi? Botni birinchi zapusk qilganimizda, birinchi conversation boshlaganda 2 ta 3 ta handler qo'yishimiz mumkin, misol uchun. Misol uchun qanaqa tushuntirsam bo'ladi, adat. Kod qilib admin panelga kod bilan kiradigan qilsak bo'ladi. Comment handler qilamizda kod deb. Tak. Kod handler. Tezur narsa qilamiz. Bo'ladi, endi tasavvur qiling. Sekretni zadaniya berasiz. O'zingizda Telegramingizga dostup yo'qda, kod bilan o'chasiz bilaman. Shunaqa holati ham bor. Hozir ham ko'rsataman. Dev code handler update date context callback context. Hop. Args bor bu context args edi. Print args. Mana va kodda bitta string qolamizda. Так, if len code больше 0 dan katta va code teng bo'lsa, bizning 0 litta bo'lsa, update message reply text uch kelibsiz 0 litta. Else yo'q, просто ikkinchi menyu handlerga o'tib ketadi avtomat. Bilinmaydi. Misol uchun любой narsa desam salomga o'taman. Ana endi kod qilib любой narsa yozsam pastdagi menyu, то есть o'tib ketdi. То есть salomimiz qani edi? Start handler qo'yganda xato qilib. Start handlerga o'tishim kerak edi. Masalan, kod любой narsa yozsam salom bo'ladi. Ana endi kod 007 bo'lsa, xush kelibsiz 007 bo'lib уже darish handler qilar. Eng qizig'i, mana bu joydan biz chiqqanimiz yo'q. Mana bu state'dan ham chiqqanimiz yo'q. Bu state'dan ham chiqqanimiz yo'q. Nima yozsak ham chiqa olmaymiz bu yoqdan. Shuning uchun har doim state'larni qaytarib yuraylik. То есть start handler'dan keyin boshqa state'ga o'tdi. Bu handler'dan keyin boshqa state'ga o'tdi. Shu yo'lni qilishimiz kerak. Xo'p. Ana endi. Xush kelibsiz 07 shartmasini yo'lamizga.
Ha, kanet ki? Kirem. Pütüman da uçup testem öyle, ben kanet kapıyorum. Hop, filtre olga koydum. Filtre ol, menu handler. Ana indi. Birinci entry pointimiz kaysa state'ni ID'si qaytarsa, bu aslida bu 0 bu. Nimaga menu state deb qo'yganman? Chunki tasavvur qiling, 20 ta 30 ta state bor. Hammasini konstanta qilib yozib chiqsangiz va return'da o'sha state, o'z state qilib nomni eslab qolish oson. Adashib ketmaymiz. Agar hamma joyda mana bu return 0, return 1 qilsak, o'zimiz uchun qiyin. Aslida shu, prosta 0 1 2 3 qilinadi yoki range anaqa qilsak ham bo'ladi. Da, flag jala. Kuruvar. Ikkita state bo'lsa, menu state masalan, name state range 2 qilamiz. O'z avtomatik 1 2 3 4 5 nuqta Python destrukturizatsiyasi bo'yicha. Shu. Shunaqa tursa state'dan menu state'imiz endi 0. Da, menu state tutumanda ham, ha bitumanda ham ishlatamiz. State'ga tushgandan keyin u state'ning o'zini handlerlarga o'tadi. Xo'p, bizda state'imizda birinchi nima qilmoqchi edik? Ism, familiya, nomer, fikr. Ism, familiya, nomer. Xo'p. Pastdagi menyuni tanlang va keyboard. Remove keyboard degan narsa ham bor edi, adashmasam. Keyboard removal hozir. Qayerda bor edi ya? Xat jo'natgandan keyin klaviaturani yo'q qilishda bitta xat bor edi. O'sha narsani API dokumentatsiya deydi. Telegramma. Keyboard remove. Mana reply keyboard remove. Да. Все, адресмасам был. Remove. Все. Мамем керек болады. Чунки менюіміз хар дойм тұрышыны қоғыламаймыз. Халақ керек, федерм өчеге. Хорошо. Ана енді. Меню хендлеріміз бар. Ва меню хендлеріміз. Так, filters all menu handler va menu handler kelib chiqqandan keyin text bor, message, update, message, text. Endi ko'ramiz. If text in ketadi, mana bu yerda yo'lcha borda menu state bor. Menu state'da biz ham mana bu knopkani handle qilishimiz kerak. Ham bu knopkani handle qilishimiz kerak. То есть yangi fikr yozsa, уже boshqa funksiyaga tushish kerak. Menu fikrlari bo'lsa, boshqa funksiyaga tushish kerak. Shuning uchun message handle qilib, filters text bo'ladi va filters regular expression expression bo'lib so'lchan yangi fikr yangi fikr qilib new feedback handler all feedbacks handler mening fikrlarim harsha dev new feedback handler update date context callback context tag va update message reply text tag yangi fikr tekshirib ko'raylik.
Mamını hazırca yapıştıramız. Bak, tekşiremez. Start. Salom. Yangi fikir. Yangi fikir. Dayıst. Mən bu cöyümüz işledi. Ana indi bu qanaqa işledi. Agar hozir state'imiz menu state'ga keldik-ku, entry point'dan keyin menu state'ga keldik. Menu state'dagi ichiga handlerlarga boshlaydi. Har safar king safar shu boladan, shu odamdan, shu chatdan update kelsa, conversation handlerga kirgandan keyin mana bu state'ini ko'radi. State bo'lmasa entry point'ga jo'natadi. State bo'lsa, значит, qaysidir state'ga jo'natadi. I o'sha state ichidan keyin filtrlardan o'tib chiqadi. Agar bu joyda o'rni bor-da, porядokki bor. Agar birinchi filter all qo'ysak, bu hech qachon pastga tushmaydi. Birinchi feedbackdan keyin уже pastga o'tolmay qoladi. Shuning uchun menu state'ni har doim oxiriga qo'yamiz. Birinchi state'da misol uchun yangi fikrda handle qilamiz. Yangi fikr degan text kelib qolsa, просто feedbackdan o'qilamiz. Так. И yana bir narsasi bor edi. Handlerlar ichida bor. Python Telegram botining ichida. Filtrlarni turlari bor. Advanced filter ichida filtrda qanaqa filtrlari bor? Men hozir ishlatgan mana filter text bo'lishi mumkin, qanaqa bo'lishi mumkin? Men ishlatganim mana bu joyda regular expression edi. Regex. Regex mana. For more complex inputs, you can employ this regex, which is usually array model text. Короче, text qadar uchun regular expression qilsak bo'ladi. Yoki mana bu joyda yana string regex handler bor, string comment handler bor, type handler bor. Custom narsa qilsak ham bo'ladi. Mana bu joyda hozir bitta joychasi bor edi-da. Message handlerda. Message handlerni bitta narsasini ko'rsatmoqchi edim. Yo'q ekan, dokumentatsiyasida. Xo'p. Regular expression juda qiyin mavzu aslida. Kim bilasiz, bilasizmi? Ko'rmaganmisiz? Regex 101 bor. Regular expression bilan juda ko'p narsa qilsa bo'ladi. Misol uchun mana bunaqa nomerda tasavvur qilaylik. Shu joydan faqat sonlarni olamiz desak, mana bunaqa narsa expression qilsak bo'ladi. Hammasi sondan tashqari bo'lsa bunaqa narsa bo'ladi. Faqat plus bo'lsa mana pravellar chiqarib shunaqa komanda qilib da mana tak tasavvur qilamiz mana bu stringdan hamma nomer bo'lmagan narsani olib tashlashimiz uchun masalan javascriptda replace all qilamanda globalni va hamma son bo'lmagan narsalarni просто mana bu bilan zamin qilaman. Mana. Misol uchun. Regex, regular expression. Va regexda bitta tomoni bor. Так, mana bu caret deyiladi. Bu stringni boshi deyiladi. Ustiga tushsak, liniyani boshi bo'ladi va dollarcha liniyani oxiri hisoblanadi. И shu joyga agar liniyani boshi yangi fikrdan boshlab dollar bilan tugasa, bu degani masalan probelimiz bo'lsa ham yangi fikr davomaydi. Hozir ko'rsataman. Salomga o'tdik. Salomdan keyin endi biz menu state'damiz. Mana menu state'da. Yangi fikr ne точно yozsak yangi fikrga o'tadi. Agar shu joyda mana shu yerga fallback qo'yaylik.
message comment tag handler stop diyelim. Tag comment handler. Eğer stop desek def stop handler. Tag update message reply text. Hayır. Şa. Ana indi stopda basayım her sefer hayır deydi. Va stopni bosganimizda klaviaturani ham yo'q qilaylik. Reply markup remove da. Reply keyword remove. Reply tak, ana qashlatar da. Yo. Reply keyboard'ni ichidagi button'ni o'rniga qo'yishmasam. Reply markup reply markup markup ichida reply markup remove qo'yishmasam. Bo'l, momo bor paytda tamamına kılamız. Ha, mesaj yoruna geyken. Ha, reply keyword remove. Reply markup. Ha, işte. Hop. Start. Stop kutulmayıp durdu. Başka stekte bu geliş mi? De. Hop. Yangi fikir. New feedback handler. Ve mini fikirlerim. Ben bu karetle bile başlayamaz. Bu ve bu. Stop string boşlandı, string tügede. Yani. Dev. Bu update context callback context update message reply text har joyga mening oxirgi 5 ta kirim degan narsasi start yangi fikr. Yangi fikir ve yangi fikir. Ama joyda klaviaturamızni mana bu menu keyboard'ni çıkaramız tashqariga. Tak, menu keyboard çıkarıp tak menu keyboard ana narsa qilamiz va xuddi shu narsani reply markup menu keyboard qilib qo'yamiz. Bu degani ikki marta bosib o'tirmaymiz. Mana start i сразу salomdan keyin menu chiqardi. Yangi fikrni bosamiz. Yoki start qilganimizda tushunmasa bizga pastdagi menyuni tanlang deydi. Boshqa joyga o'tib keta qolmaydi. Shu to есть iyerarxiyadan kirdi, start bo'ldi. Startdan yoki yangi fikr yoki menyu fikrlar boshqa joyga keta olmaydi. Chunki mana bu joyda yozib qo'ydik. Agar bu bo'lsa buni oladi, bu bo'lsa buni oladi. Agar menyu handlerimiz hech nima qaytarmasa, return qilmasa, state qaytarmasa,
ترو راديو ده. تاك انا عند yangi fikr boshlaganimizda chat data nachiga bizda chat data bor, bu kontekst ichida chat data va chat datani ichiga qo'shib ketsak bo'ladi vaqtinchalik saqlash uchun ma'lumotlarni. Shuning uchun ismingizni kiriting deyman. Ismingizni kiriting. Mana bu joyda ismingizni kiriting deganimizda hozir new feedback ismingizni kiriting, return aytdi name state ismingizni kiriting va return name state. Bu degani ism kiritgandan keyin bu уже boshqa statega o'tadi. Name state va uni ichida filters text name handler yoki new feedback handler qo'yamiz. Hozir tushuntiraman nima qilganimni. Mana bu joyda def name handler bilan update message reply text ana ajoyib ana endi familiyangizni kiriting kiriting все. Xo'p, boshlaymiz. Start. Salom, yangi fikr. Ismingizni kiriting. Ism kiritgandan keyin ajoyib endi familiyangizni kiriting. Ana endi shu joyda aytaman. Так, men buni olib tashlagan bo'larkan. A yo'q, olib tashlamaymiz. To'g'ri turibdi. Ajoyib ana endi familiyangizni kiriting. Xo'p. Ana endi mana bu joyga biz filters text qildikda filter olga yana qayta new feedback handler qo'ydim. Nima uchun? Tasavvur qilaylik, ism o'rniga rasm jo'natdi-da yoki sticker jo'natdi. Bot to'xtadi yana. Start yangi fikr ismingizni kiriting degan joyda bilmadim. Ha. Qayta-qayta so'raveradi. То есть защитада bu. Boshqa holatda agar buni kiritmaganimizda, mana filter text yozmaganimizda bizga nima kelganini bilmasdik. Filter all degani любое сообщениеге javob qaytaradi degani. Filter text aynan любое сообщение va sanya text bo'lsa, o'shani qabul qilib olamiz. Shu holatda shuning uchun qilingan bu aynan. Всё. Xuddi shunday ketamiz. Filter text name state last name state mana buni first name qilaylik. Qanaqa qilaylik? Defaults refactor rename first name state va last name state shunday qilamiz. Last name state phone state bor i yana menu state-ga qaytadi phone state-dan keyin. Ha, feedback state bo'ladi. 1 2 3 4 5 range 5 ta. Bo'l. First name state name handler-dan keyin ana endi return last name state keyin familiya kirgandan keyin def Hmm.
tag. Tak mamy na first name cell, last name handler. Va bizda yana last name, keyin phone handler va feedback handler. Feedback handler. Хорошо. Last name handler is return phone state. Phone return tag feedback state. Feedback return menu state. Все. Худо еще паттерн на китай. Ajoyib, endi familiyangizni kiriting. Telefon fon raqamingizni kiriting yoki pastdagi tugmani yoki knopkani bosing va tag reply markup qilamiz. Bu joyda yana keyboard reply keyboard markup ichida keyboard location bor. Ha? Yo, mana bu joyda nima bor? Tak, to'xtang. Buttonda. Da, shunaqa ekan, uzr. Просто location button bor edi, adashmasam inline deki. Yo'q, location emas, kontaktda ham inline deki bor edi, adashmasam. Так. Да. Mana bu narsa. Shuni aytdim. Hop. Так, бу бизда кнопкасини боссинг. Play keyboard'dan keyin mana bu narsa. Telefon raqam yuborish. Mana. İdare resize olup gitti. Resize keyboard şu. One time keyboard şu. Ve phone handler'a iki yanına iki. Tak. Mana. Hammamizdan kiring. Fonda tak, update message, reply text va bu joyda endi fikringizni yozing. Endi fikringizni yozing. Hop. Oxiri feedback handler kelib, fikringiz uchun rahmat. Fikringiz uchun rahmat. Qilamizda menu setga o'tib boramiz. Tak. Return qilib, menu handlerni o'zini o'tib olsak bo'ladi. Bu degani bu fikr tugagandan keyin avtomatik tarzda menyuga o'tib boramiz. Bu сообщение keladi va сразу mana bu pastdagi menyuni tanlang deb keladi. Hop.
Bitta tekshirib ko'ramiz, nima o'xshadi, lekin hozir chalabmi? Takancha ishlagani yo'q. Da ishlamay ketdi. Chunki name handler bo'lib qoladi. Tak, first name handler. Mana endi last name state. Bu же last name handler. Mana bu joyda bitta muammo bor. Agar first name qilsak, mana bu joyda tak. Menu handler first name agar topsa yoki dev first name recent handler deb yozamiz va qanaqa narsa bo'ladi. İkincisi first name ama percent handler. Ya klub kemez. Tasavvur qiling, men buni first name handler ga jo'natib yuborsa, first name handler da siz kelgan sapshenyani ism qilib olasiz-ku, ikkinchi marta jo'natgandan keyin uni refresh qilib yuboradi, tozalab yuboradi. Da. To есть mana birinchi mamundan o'tdi-da, keyin bunga keldi. Bunda xato bo'lsa, agar yana shunga kelsa, bu qabul qilyapti-ku simmi? Mana kelgan tekstni qabul qilgandan keyin, yozgandan keyin hammasi yaxshi, bunda qabul qilmaydi. Shuning uchun perezapis chiqib ketadi-da, ismingiz o'chib ketib qoladi. Yo'q bo'lib qoladi. Xo'p. First name handler-da. Tak, new feedback. Так, контекст чат дата, апдейт. Так, мы нахлели. Чат дата, апдейт, first name. Давай юзаем из апдейт, месседж, текст. Да. Print, контекст. Chat data va ko'ramiz nima keldi. Hop, yozamiz. Start. Pastdagi menyuni tanlang, yangi fikr, ismingizni kiriting. Mana. Mana endi ismingizni kiriting degan joyda mana buni jo'natsam hozir ko'rsatam, agar birinchi bu holatni ko'raylik. First name qilaylik, nima bo'ladi? Yangi fikr, ismingizni kiriting. Shahzod. Mana Shahzod chiqdi. Mana endi sticker jo'natsam. Ustidan yozib yuboradi. Shuning uchun chunki mana bu messejimiz nam bo'ldida, lekin biz bu yerda store qilamiz. Shuning uchun storeni olib tashladik. Yoki yana bir nima qilsak bo'ladi. Tak, hozir tushuntiraman. Yana bitta variant bor. Sal boshqacharoq. Tak. Shuni o'zidan olamizda. Return lambda. Da funksiya olib qo'yla. Tinchgina qilaylik hozir. Tushunarsiz bitadi yana. Kechida qanov bo'lib. Короче, JavaScript so'raydi, funksiya qaytarsak bo'ladi. Как funksiyani chaqirsak, funksiya qaytaradi, generatsiya qilib beramiz funksiya. Bu ham примерно shunaqa.
bu sal birinchi bit tomonidan tanishganda shu joy yoqmagandi menga. Bu lambda funksiyasi sal g'alatiroq edi. O'zimiz oddiy funksiyada xohlagan narsa qilsa bo'ladi. Xohlagancha. Mana. Salab. Da. Aha. Mən bəmə? Hə. Sizin nəmə gəbələcəm səhəsə bəndə, hazır fəmədə sorulur. Hı, hazır. First name xəndlərə gitib qaldı. First name... Tək. Okey, 3 bit biz istəyəmiz. Də, üzür. Last name resent qılışmız ki. Mamacada hata kıldım. Familiyen gizli ekle edeyim. Familiyen gizli ekle edeyim. Ve şu state'e kaladı. Evet. Last name tirsa font state ga o'tadi, tirmasa mana bu joyga chiqmaydi. Mana bu joydan. Tak, va bizga kontekstga yozamiz. Last name message text va font state'imiz bor. Font state'imizda font handler bor. Tak, telefon raqamingiz yoki knopkani bosing. Mana buni phone keyboard qilib yozib qo'yamiz. Def phone keyboard nomerini olamiz. Telefon yoki uni knopkasini bosing. Yaxshi. Bu font state yoki dev font recent handler hop va telefon raqamingizni kiriting yoki pastdagi knopkani bosing. Shu. Bu phone state. Mana shu joyda phone recent handler qo'yamiz. Va message handler regex qanaqa olamiz? Telefonni qanaqadir holatlarini olamizda. There's entity mistake. Advanced filter da bizda bir narsa bor. Notion'ga kiramizda advanced filter da entity degan narsa bor. Mana. Masala filters text va filters entity message entity bo'ladi. Message entity phone number. To есть телефон номер кейсе. Handler qilamiz yoki message handler filters contact kisa handler qilamiz. Phone contact handler va phone entity handler qilamiz. To есть universalni beryapmiz. Xohlasa telefon nomer kiritib ko'radi.
xohlasa kontakt jo'natadi, xohlasa nima qiladi. Agar ikkovga ham tushmasa, olga ketadi. Так. Mana. Так. Paychamda alt bilan 2 ta 3 ta joyga bossak bo'ladi yoki control bilan. Alt yoki control, da? Maze. Tengmasda yo'q bu shrift shunaqa. Ha, bu shriftmi? Mana qaysi shrift? JetBrains Mono degan shrift bor. Mana bunaqa narsalari bor. 50 ga chirimmi, nimadir deydilar. Mana. Anaqa strelkasi ham bor. Anaqa strelkasi ham bor. Puf. Mana. Paycharm. Preferencesda. Так, editor ichida, font ichida, JetBrains mana. Mana. Dollar mana qadar dollar ham bor. Zo'r narsa. Qo'yvolinglar JetBrains mana. Да? Это зур-зур на салагу. Хайсе. Shuni. Ha. Paycharmda. Boshqalardan qilsangiz bo'ladi, fontligi chiqadi, adashmasam. Ko'rish kerak. Qop. Entity handlerda print qilamiz date message entities. Tak, message ichida va date message entities olamiz, message teksti bor. Update message contact. Misol uchun mention qilsangiz entity-da o'shani qayerda joylashganligini ko'rsatib beradi. Biz konkret shu narsani ko'rmoqchimiz. Xo'p. Yangi fikr. Joy familiyangiz kiriting. Ana endi telefoningiz telefon. Message entities. Так. 0 da olaylik. Nima keldi? Mana. Phone number. O'sha fon nomerlini topib oldin. Biz mana bu joyda filter lambda tag
entity type ting busa phone number ge olamiz update message entities message tag phone number mamnaqa holatda olsak bo'ladi. To есть сообщениеда entity'ni topib, buni bizga Telegram jo'natadi, telefon nomer keladi. Uzunligi qanaqa? Qayerdan boshlanadi? Qanchagacha deydi? Va shuni beradi. Hozir bitta shuni olamiz. Ko'rsataman. Print phone number. Entity. Так. List qilib. Так. First. Mening fikrim, ismingizni kiriting, familiyangizni, endi nomeringizni kiriting. Va bizga ana topib berdi avtomatik tarzda. Agar misol uchun shu joyda boshqa kesni ham qilaylik. Yo'q. Yo'q, mana. Mana bunaqa qilsak Barber bizga fon number topadi. Lekin entity 0 emas, уже меншин. Chunki har doim ham entity 0 qilishimiz kerak emasda. Bizga kelgan bu list berdi-da, mana entities. Listda. Listdan filter qilib bizga fon number topib olishimiz shart. Chunki mana bu holat bilan botni buzib qo'yish mumkin-da. Error chiqadi-da, shu bilan ketdi. Chunki har doim birinchi o'rinda kerakli tiplarga filter qilib olib, keyin o'sha kerakli filterdan topgan narsamizni mana bu joyda yozilgan. Offset 0, Lens 17. Lekin mana bu offset 18 dan boshlab 13 ta olamiz deganda. Misol uchun o'sha entity ga qarab olamiz endi. On number. Ota update message text va phone number entity ni offset dan boshlab phone number entity offset plus phone number entity length qilib slice qilsak bo'lardi. Lekin urishdi ham. Bu test ko'raylik. Yangi fikr, ismingizni kiriting, familiyangizni kiriting. Endi Opa. To'g'ri. Slice. Testing. Python. 3. Misol uchun 2, 3, 4, 5, 6 bo'lsa, uni ikkinchisini olsam, bunday bo'ladi. 2 dan ha. Sha. Ha, xato qilma. Mana qabul bo'ladi. Yoki qisqartmasi phone number entity. Qisqartma qilib qo'ydim mana. Tak. Yana bir bo'lib tekshiramiz. Yangi fikr, ismingizni kiriting, familiyangizni kiriting. Ana endi nomeringizni kiritsak, mana nomer deb berdi. Eng qizig'i
Nomerda yana qanaqa olsak bo'ladi? Nomerni biz yana qo'shiqda ishlatdik. Salom. Yangi fikr. Sizga kiritdim. Nomerga kiritdik. Masalan, men bu transformation bold. Anlaka. Ben bunu yarımını bold yarımını italik kısık. Ben şöyde print, printim yok. Ben bunu cünet seygen bizge nömer yok geldi. Lekin ben bunu akınarsak geldi. O zaman entisiyen kursak ben bunu uzun bitti entisi. Ben bu entisi. Bu entisi. İtalik entity, telefon numarı uzayım entity de ama sen. Lekin o pattern topta da, man bu telefon numarı kendi de. O işte telefon numarı niçeden doğru boşla. Man 28'den boşlanıp 13 keçe devam et aldı dedi. Şu an. O işte telegram uzaydı. İş şu şuna karar bulduk. Ha? Şimdi bu zaman telegram gibi bulalım. Так. Что мы сегодня? Мамам? Был и кинсейд, мама, постой. Мана? Олдус. Мана, постой, олдус уже. Будь и кодам, оламс, фон номер, мана? Bunda bu. Endi nima qilamiz? Tak. Fon numardan keyin return tak nima state edi? Feedback state edi. Xuddi shu ham bunga. Faqat mana bu joyda. Ops. Fon number va fon number. Yo, bu hozir biz mentiondan oldik, hozir oldik-ku tekst ichidan bo'lgan nomerimiz. Plus deb yozdik-ku tekst ichiga. O'sha fon number oldik. Ha, mana bu. Kelmasa. Qayerda dedi shu man? Ha, mana bumi? Mana bu kontakt jo'natganda. Davay. Shunaqa sen bilan. Kontakt fon number qo'yamiz bo'l. Phone number, feedback state ke utadı. Apne ne yaptı sen bırakın. Şu, phone entity'ni aldık. Phone entity handler'ım, contact handler'ım buldu. Recent handler'ım var. Telefon rakamını kırdın. İyi phone handler. Phone handler'ı uzun kiremez bizge. Çünkü biz phone'da iki kıl handler'ımız var. Entity, contact handler. Buldu. Дальше feedback handler'ımız var. Fikriniz için rahmat. То есть feedback kelgandan keyin i dev feedback recent handler update. File return update message reply text fikringizni qoldiring. Matn orqali qoldiring. Va xuddi shu. Feedback state. Agar любой narsa bo'lsa boyaga recent. Yoki
message handler agar filters text bo'lsa bizga kerak feedback handler. Всё. Feedback handler. Context chat data update feedback. Feedback bizda bo'ladi update message text. Всё. Mana shu joyga kelib fikringiz uchun rahmat bo'ladi. Aha. Print context chat data. Mana. Endi start yangi fikr. Ismingizni kiriting. Shahzod Ratov telefon raqami yuboraman. Phone center feedback state. Feedback state. Ha. Qayerdadir to'xtadi. Yangi fikr. Ha, qotib qoldim, deyman. Menu state. Pastdagi menyuni tanlang. Bizda menu state-da. Return menu state. Yangi fikr. Ismingizni kiriting. Shahzod Ratov. Telefon raqamini yuborganimdan keyin eshitdim bo'lmadi-da. Telefon raqamini yuborganimdan keyin endi qayerda? Aha. Yo'q, handlerga filter kontakt qildim. Yo'qda sizda content type-da, Instagram'da, bunda kontakt. To есть filter kontakt. Ya chek kirib ko'rsak ham bo'ladi. Men sizda content classic Telegram content. Kontakt ichida filter bu message kontakt. Ha, true false. Просто tekshiribdi. Kontakt degan narsa bormi yo'qmi? Хорошо. Bizda hozir bitta muammo bo'ldi. Masalan, handlerdan keyin ana endi nimandir kiriting degan sabshiyamiz bor. Просто fonda yo'q. Так. Update message reply text. Endi fikringizni qoldiring. Bo'ldi. Bitta shu joyi bor ekan. Yangi fikr. Ismingizni kiritdim. Kiritdim. Raqam yubordim. Ana endi fikringizni qoldiring. Fikringiz uchun rahmat. Va bizda mana. Hammasi chatdagi yig'ilib bordi. Ism, familiya, nomer, feedback. Bizga kerak narsa. Ana endi shuni bazaga saqlashimiz kerak. Eng qiziqarli joy bazaga saqlashda bizda model yozamiz. Model kimdir Django ishlatganmi? Bilasizlar, yordam berasizlar bularga tushunishga. Model bu prosta bazada saqlashdim. Bazada kim SQL mi nimadir tablitsa ishlatgan? PostgreSQL mi, MySQL mi tablitsani? Yoki Excelga o'xshagan narsada, masalan. Excelga o'xshagan narsa, tushuntiraman. Bazadan qanaqa? Masalan, xuddi shunaqa narsa. Masalan, buni hammani nomeri bor o'zini porядковый. First name, last name, phone number, feedback deb turadi bazada. Bazadan primerni shunaqa ko'rinishdagi ega. Va har doim birinchisi hozir rato feedback primerni mana shunaqa yozilib ketaveradi. Ikkinchi odamniki
Kamaliddin Inaliyev, doğru mu? Mashina qilib yig'ib ketdilar. Shu bizni bazamiz. Endi model deganimizda bizda mana bu ustunlari. Nomeri bo'lsin, first name bo'lsin, last name bo'lsin, phone number, feedback bo'lsin. First name bizda bunaqa tipda bo'lsin, misol uchun string bo'lsin. Bunisi nomer bo'lsa, nomer ham string. Hamma stringda o'z bu yerda, lekin bir paytda boolean saqlashimiz mumkin. Masalan, ayol erkak deganda true false da saqlasak bo'ladi. Joyda ekonom qilamiz-da. Bizga ko'p narsa kerak. Да. Har xil modellar bor. Misol uchun u narsalarni models mana har xil modellar bor. Rasmlarigacha avatarkasini saqlamoqchisak, mana image fieldini ham qo'ysak bo'ladi misol uchun. One to one field, foreign key deganlari bu уже relationlarda. Bu degani masalan Kamoliddinning profili bor Telegram. Kamoliddin Telegram profilidan feedback qoldirdi, zakaz qildi, nimadir qildi deb bitta profilga bog'lab ketsak bo'ladi. Xuddi shunaqa narsa. Bu profilda o'zining ism, familiyasi, avatarkasi hammasini saqlab ketsak bo'ladi. Xo'p. Endi sizda klass hammasi orqali bo'ladi. Feedback class va uni inherit from models model deb olamiz. Modeldan inherit qiladi. Bu degani modelni ichida hammasi yozib bo'lingan. Nima bo'ladi, qanaqa bo'ladi kodini? Biz просто uni modelni ko'rsatamiz bo'ldi. Endi bu joyga bizga kerak first name. Так, buniki models char field solution. Max lens 255 tagacha 250 tagacha qilamiz. Ism bilmam qanaqa 260 tagacha. Ko'p ism bo'lsa, ismi last name ham xuddi shunaqa. 256 ta last name dan keyin biz nima olyapmiz? Fon nomer olyapmiz. Fon nomerga ham 14 deytadi. Nomer 14 ta yetadi. Так. И feedback bor. Bu уже model text qilamiz. Sal ko'proq endi. Kimdir dardini yozmoqchi bo'lsa, bemalol ancha yetadi. Всё. Va buni kim jo'natdi? Так. Chat ID qilamiz. Buni models integer field qo'yamiz. Yoki positive integer field qo'yamiz. Buni user chat ID desam buyurib qo'yamiz. Всё. Mana bu feedback bo'ladi. Endi bu narsani eng qizig'i ulash oson. Hamma feedbacklarimiz qani? Feedback handlerda mana bu joyda chatdatida shunday o'zi feedback qilib ketamiz. Shunday o'zida feedback yangi modelni yozamiz. Buning uchun feedback buni modelidan import qilamiz. Objects create mana shunaqa nomlanadi va ketdi. Так, first name PyCharm ham o'zi yordam berib turadi har doim. Aytdi chat data olaylik, context chat data. Yoki CD qilay, osonroq bo'ladi. Chat data first name va bu joyda har doim validatsiya qilaylik 0 dan 256 gacha. Masalan, ko'p xato yozib borsa ham, сразу kamini yozib qo'yadi. 255 ta bilan. Bu degani, agar uzun matni tashisam, boshida o'tib ketadi, lekin oxiriga kelganda create paytida shunaqa error beradi-da, o'sha feedback saqlanmaydi. Eng yomon narsa shu. Yoki biz uni tippada last name ichida proverka qilishimiz kerak. Hamma joyda. Yoki pastda. Men hozircha pastda ketyapman, lekin tippada qilsak ham to'g'riroq tippada bo'ladi o'zi aslida. O'zi men notoriy ko'rsatyapman. CD last name 0255. Так. Phone number
CD phone number 0'dan 63'geçe ve feedback mi? Feedback bir olsa hammasin. Feedback chat ID bu update effective user chat ID mi? User diyeklerim. User ID bol. Uşa user ID buse, uşa user ID bilen saklap ya. Mesela, mesela çünkü grupta da falan sayın, bilen grupta gibi miydi ne? Evet doğru. Chat data da bolan. Saklap, da. Her daim user gibi bağlap koyamız. Kaç user ekleriz, uşa user ne ki? İnde, proste tak sazlık kısayan bu miydi ne? Çünkü bu narsanı biz proste yazıp koyduk. Lekin bunu bu Python modeli tamamen oturttu. Onu migrasiya qilib baza o'ringiga qo'yishimiz kerak. Buning uchun Python NHPy make migrations qilinadi. Make migrations ishlamadi. Chunki DB'ni ichida feedback. Nima ishlamadi? From Django DB import modules. Tag. Hop, biz ne? Yok, apsı biz de malum ne olduk ki? ORM standalone ne olduk ki? ORM standalone. Nana, ah, make migrations DB. Şey, make migrations DB kılamız. Ve Python, NHPy, migrate. Şey, bu diğeri mana, migrations yaratıştıyana, Python, uzige, mam Django, mamlak narsa qilib yaratib oladi. Bu ID degan field bunaqa bo'lsin, primary key bo'lsin, serialized false bo'lsin, first name ID bo'lsin, first name bo'la bo'lsin deb hammasini yozib ketadi. Create module. A bu hammasi keyin mana bu SQLite ichiga tushadi. SQLite ham mana ko'ramiz. Laravel'da mana bu qismini yozardik. Da. Mana shu joyga o'zi yozilardi. Y2'de undan ham qiyinroq. Ha, eng zo'r MongoDB'de sxema yozilar bo'lmaydi. Qiziq yo'q. Shu. Hop. Hammasi oxirida saqlaymiz. Va shunda yana bitta protsess ko'raylik. Tak. Feedback. Print feedback Python main file Mesela password import kılışmış gibi da bana modelde sal password import qilamiz çünkü mana bu Django setup hammasi qo'yilganini cha da qo'yish kerak hammasi. Хорошо. Mana endi qaytadan hammasini to'ldiramiz. Yangi fikr. Ismingiz Shahzod. Yaratov. Tak, telefon raqamini yuboraman. Fikringizni qoldiraman. Hello. Fikringiz uchun rahmat. Feedback object bir. Obbo. Lekin feedback yaratildi. Tak. Yaxshilamas ekan.
تحت درايفر ما ده هو كان صورة ما دامي أنا أنا بقوله كورمان المربع مانا دابا فيدباك مانا بس تابليتسا اسمع هيك كان تابليتسا خد عم نقيس اقلنا first name last name phone number feedback و user id شو بازا دانا اكزل ده مخي نرسا ماس user id ده telegram ده ايديس بو نما اوچون كري user id اصلا كري ماس Просто ки мени фикрларимни ганарсада чиқариш учун. Шу техника билан, мисол учун, кнопкаларни ҳам, ҳаммасини ҳам чиқарсак бўлади. Масалан, iOS'да кнопкаларни ҳар сафар кодни янгилаб серверда блок ўтирмайди-да, мисол учун. Мен шунақа базага ўлаб қўйган, и админкасина кириб кнопка қўйса, бу ёрдан кнопка чиқади. Кнопка ўп тайса, кнопка ўп тайши. Ёки кнопкани битта true false'ни ўчириб қўйса, просто чиқмайди. Farqi yo'q, hammasi qanaqa arxitekturada qurishga bog'liq. Hatto bu yerda hamma imkoniyatlar bor. Chegarasi yo'q. Xo'p. Chegarasiz imkoniyatlarimizdan hozir foydalanib. Bitta mana joyga my feedbacks degan all feedbacks handlerga kiramiz. Mening oxirida fikrim. Oxirgi 5 ta fikrim. Mana joyga all feedback kerak emas ekan. Feedback state bor bo'ldi. Xo'p, database-ni yopdik. Manba bo'lani ham yopamiz. Xalaqit bermaydi bizga. Mening 5 ta fikrim. Xo'p. Feedbacks. Feedback object all yo'q, object filter qilamiz-da. Chat. Так, user ID-si teng bo'lgan update effective user ID ni oxirgi 5 tasi order by minus ID oxiriga qo'ydim. Hozir. Nima aytasiz? Qara. Orderda ID'sini extending bor bu usi boruvchi 0 dan 1 2 3 4 5 6 qilar. ID sending bor. Tepadan pastga, hozir tepadan pastga qildim. Oxirgi-ku. ID'si primary key bor-ku boshdagi. 1 2 3 4 5. Yo'q, ID'ni o'zi. Kiritgan. Da, feedback'ni ID'sini o'zini descending orderda filter qiladi. Bu narsani misol uchun SQL zapros bo'ladi oxirida va o'zi ketib juda qiladi. Bu degani mana bu order by deganimiz sortirovka qilish kichkinadan kattasiga yoki kattadan kichkinaga. Bizda как раз-таки minus bo'lsa descending degani kattadan kichkinaga ketadi. Bu filter deganimiz hamma feedbacklardan faqat user ID'ga, mana bu user ID'ga teng bo'lgan filtrlarni okay degan feedbacklarni oxiridagi mana bu 5 ta bu просто 5 ta kerak bizga. Всё. Print feedbacks. Сейчас увидим. Main py. Mening fikrlarim. Mening fikrlarim. Вот. Ana endi misol uchun kiraman. Telefondan kirib agar telefondan kirib CLC feedback botga kiraman startni bosdim. Так, mening fikrlarimni bossam 0.
Mana telefondan kirib bossam, pastda 0 chiqdi ko'rsatdi. Agar bu yoqdan bitta chiqadi. Va shuni endi pechat qilamiz, print qilamiz. If len feedbacks thing 0, это означает update text message reply text siz hech qanday fikr qoldirmagansiz. Else for feedback in feedbacks update message reply text file f string bilan ketdi bu. Fikr feedback markdown qilaylik, chiroyliroq, dramatichniy qilib. Mening fikrlarim. Mening fikrlarim. Mana. Tak. Feedback name. Feedback last name. Ana endi test ko'ramiz. Yana fikr qoldirsam. Ismingizni kiriting. Mening fikrlarim masalan. Ha, yo bot restart qildim-ku. Kontekst zati o'chib ketgan. Endi fikringizni qoldiring. Fikrimni qoldirayman. Qay qanaqada? Stena bo'ladi-ku fikrlar bir balolar. Shunaqa. Bu markdown. Кстати, biz parse mod qilib markdown yoki HTML qilishimiz ham mumkin. Как ссылка bo'lganda. Hammasi documentationda bor. Kimga qiziqarli bo'lsa. Ish qilib shu. Botimiz bazani danlarda ishlatib, bizni holatda Django ORM va state'larni ishlatdik biz. Juda bu narsa. Hard state'ga o'tadi. Mana 007 ham bor bizda command line'da. Так, ana endi buni bitta sinxronizatsiya qo'yaylik itga va уже перерывга chiqib ketamiz. 10 minutdagi перерыв bo'ladi. Kimda savollar bor? Сразу berib olinglar. Qop ketmasin ichingizda. Так.
Koç'un hiç kim değiştirmeyi olmuyor mu? Aha. Men bilanimi yo har bitta saqlaydiganmi? Qadamma qadam. Mana. Yo'q. Biz nima qilyapmiz? Bazaga saqlab tashlamaymiz-da, musor qilib tashlaydi. Ko'payib ketadi, to'lmagan. Biz chat dataga qilyapmiz. To есть botni ichida turadi dictionary'da. Chat datada turadi, first name'ida, masalan, message text qildik. Shu joyda o'zida validatsiya qilib, balobat tarqilib, shu joyda ham reject berib yuborishimiz mumkin misol uchun. Xo'p, first name handler, last name, hammasi masalan, last name'da ham last name'ni qo'ydik, fondda masalan, fondni qo'ydik mana bu joyda chat datada. Oxirida chat datani qo'ydik-da, chat datani oldik va o'sha joydan terib chiqdik. Davayt hamma keldim. LiveGram bot hamma eshitgan? LiveGram. Восьмых добавленных ботов. От бот храма. Продолжаю, соглашайтесь. Не ля-ля-ля-ля. Принять и продолжить. Индбор. Бот танок лишкире. Бот фазы говорит. Старт храмас. Тест. Сильси. Левиграм. Бот. Good. Now let's. Token jo'natamiz. Token oladi-da, всё. LiveGram'ga ulandi. Endi nima qilamiz? Mana bu botga yozsak endi. Bu botdan turib ikkinchi bot kontrol qilyapmiz. Привет deb yozsam, menga привет dedi. Kimdir yozsa nima bu botga? Mana. Просто forward qilaman. Maqsadi. Ketdi bu. Mana qaytarsam bot nomidan qaytib keladi. Ekranga tushib qopdi-ya, tozalash kerak ekan. Shundaymi? Shu. Forward. Просто forward qilib beradi, a unga javob bersak, misol uchun mana unga javob beramiz. Qaysinga reply qilib javob bersiz, o'shanga o'sha odamni o'ziga qaytib kelar. Maqsad shu. Xuddi shunaqa. Shunaqa bot qilish kerak. Faqat buning uchun bizda sal konsepsiya o'zgaradi. Pollingdan webhookga o'tamiz endi. Polling modda biz skriptimiz o'zi jo'natib turardi, endi naborot bo'ladi. Endi GitHub ga kiramiz. Nechta bot bitdi bizda? CLC tag LiveGram bot. Mana joyini CLC LiveGram bot qo'yaylik. CLC LiveGram bot. Всё. Ham tokenimiz. Endi CLC feedback bot. Bizga bu joy qiziq emas. Bu odamman nimandir qildim. Orqaga. Xo'p, bu joyni tozaladim. Mana bu kerak emas. Endi bu safar Django'ni to'laqon olishimiz kerak. Chunki webhook uchun server kerak-da. Bu Python Telegram bot ichida o'zining serveri bor. Lekin aynan bu case-ga zaproslar kelib turgan joydan to'g'irlab olishimiz kerak-da. Так что, да. Unga to'laqonli server kerak.
Bunu uzun server yan var, üst server kere mesela faydası yok. Nerem küçük olarak geliş. Şunun için, davetçi mamla kalamız. Makayir, CLC, Live, Gram, Bot. Hop, açtık. Open. Хорошо, мы байкеримас. Bizga qilishimiz kerak уже Django. Django project com dan mana Django dan dokumentatsiyada installation bor. Installation ichida tak bizga first Django app i mavjud creating a project. Django admin ishlash uchun, mana bu komanda ishlash uchun biz virtual env bo'lmagan joyda pip install pip 3 chunki menda python 2 ta python bor, 2 ham bor, 3 ham bor. Pip install Django. Menda bor Django, shuning uchun Django. Shundaki Django admin degan komanda ochiladi menda. Bo'ldi. Endi Django admin start project core deyman. Proyekt nomi core. I shuning ichida core degan proyekt ochiladi. Toshga qilsam ular. Da? Va? Shuna qilsam ular. Men просто ichida kopya qilmoqchi edim, da. I tak sayot. Farqi yo'q. Xo'p. Ana endi. Core degan ochganimizdan keyin buni main degan modulni ochishimiz kerak. То есть core bu appni o'zi, lekin buni ichida hech nima aloqa bo'lmaydi. Boyagi modellarni yoza olmaymiz. Shuning uchun app ochiladi har doimgidek. Bu haqida dokumentatsiyasida ham yozilgan. Mana startup. Python. Так, uning uchun уже virtual env tushirishimiz shart. Dalish ishlashimiz uchun. Chunki proyekt yaratish uchun Django admin'dan foydalandik. Proyekt ichida уже virtual env. Так, pip install Django. Так, pip install Python Telegram bot. Va bajarmayam o'zini interpretatorini yoqib qo'yamiz. Так, Ctrl T bosganimizda mana ishlab turibdi. Xo'p. Endi Python manage by start up i main deb nomlayman. Mana core main. Main ichida endi modellarimiz ham bor, Django admin ham bor, adminkasi, yana testlar, viewlar, modellar. Bu hammasi backendda saytlar yaratish uchun kerak. Lekin bizga nima kerak bo'ladi? Bizga mana bu URLs kerak bo'ladi, modules kerak bo'ladi. I adminkamiz ham ishlab turadi, shuncha adminni ham kursak bo'ladi, misol uchun. Mana shu 3 ta narsani ishlatamiz. I settings ana shu ekan. Qolgan narsasiga o'ylashimiz tegmaymiz. View ishlatiladi qachon? Bir marta ishlatamiz. Bot kelganda o'sha botni sobshenyasini redirect qilish uchun bo'ldi. Kirish qismida ishlatamiz bo'ldi. Xo'p. Birinchi o'rinda men arxitekturani bitta ko'rib olsak. Qanaqa ishlaydi bu botimiz?
Bizde iki de botumuz var. Bir tanesi главный bot. Main değil mi? İkinci botumuz slave. Bu mesela главный de açıkken botumuz da ikinci bot kısalanır. Bu bot gözlerimizde new bot kılıp token yönetkenimizde uşa botu açı bir adı özgü. Uşa nersem slave bot değil adı. Главный доминирующий подчиненный бот или бы main бы slave корон турпе main и slave бля хоп без администратор нас администратор мастер ботке new bot деп яратады. İçəyə tokenlərini, balonbotlarını yönətəni və o bot slave-ni açadı. Slave-də özdə registrasiya qılar. Kən hər səfər user slave-gə xat yönətəndə slave main controller orqali slave bizə oşanı forward qılar. Forward qiladi. Biz u botga yozsak u uzun nomidan yozadi. Qo'pol qilib aytganda. To'y. Ikkita botimiz bor. Qilarmi? Bu botimiz deb qilarmi? Abdulla kontroller botlar so'ra. Ularni nomidan nima qilamiz? Ainda não é da botne, mambo botne, administrador mas, главный bot outro player está da e mambo botne username né, outro user da galera, user no caso a fazer os ganha, o lado né, não é for o administrador do bot mas, admin um dia reply com job desse, o job da user da galera заграмм. Просто белда он очень джанго керек, чунки мамы массе была слэйбна, бірге ешташ шо, мамы слэйбна минта миллионта улышим кунда. Чунки мамы узнам 20 бот ошу койшим ока, 20 грамм бот, 20 ботке харма сылу койма. И хайсу адам хайсы ботка юзгенна, хайсы контекстин бұл ода там сол. Да магазин бор, да сарта башмана бор, мұнан адам бор, да, и хамасы бұл ботлар бор. Buning uchun hozir Django'lik qismini tez-tez yozib ketaman. To'liq doskonalni tushuntirib o'tirmayman, no. Shunchaki tushunaman agar tushunarli joyi bo'lsa. Xo'p, birinchi o'rinda. Main ichidan URL sochamiz. Uzr. Xo'p. Birinchi o'rinda main ichida URL spy ochamiz. Bu degani qaysi URL bilan botimiz ochiq bo'ladi. Bu joyda path degan o'zini funksiyasi bor. Django. Да, пайшарым чаршатты. Так. Мастерымыз бор. Слейв бор. Хоп. Слейвымыз. Qaysir token bilan ishlaydi. Misol uchun. Yoki uni ID'si bilan ishlaydigan qilsak ham bo'ladi. Misol uchun. Mana. Mana shunaqa yo'lari bo'ladi. Master view, slave view.
view-larimiz ichida ham class master view, class slave view bilan. Da. Bular oddiy view bilan. Mana qarsa bo'la. Endi ikkovi ham faqat post zaproslarni qabul qiladi. İyi, o'sha view'larni import qilamiz. Mana. Ish qilib zaproslarimiz keladi-da. Mana bu root'ga kelsa, bu joyga kelib tushadi. Qaysidir UUID'ga kelsa, UUID degani mana bunday hash. Nima uchun qo'yganmiz? Botlarni 1 2 3 4 5 deb sanamaymiz-da, UUID'si bilan sanaymiz. Farqi yo'q. Maqsadimiz iloji boricha maksimalni botlarni tokeni bazadan nuqta saqlanishi. Misol uchun ertaga bot tokeni o'zgarsa, bot o'zi o'zgargani yo'q, uni tokeni o'zgardi. Tokenini faqat mana bu joyga qo'yib qo'yamiz. Tokenni almashtiramiz. Bu joyda sistemadagi botni ID'si turaveradi. Hozir joyini ko'rsataman. Mana. Bizda slave slave bot degan model bo'ladi. Va uning UUID'si, tashin ID'si bu teng bo'ladi. Models UUID field. Так. Nomi nima edi? Так. AutoID field mana. Hozir 1 minut. Big after field toz bir ko'ramiz. Yo'q. Auto field ichida nima nomi nima edi? Uni ID qilib qo'yadigan. Primary key qiladigan. ID UUID field. Primary true mi demeydi? Primary key mi? Şu. Mana shu yo'q. Qayerdan chiqib ketdi? Bosdi. Xo'p, primary key'ni qo'ydik va bu URL'larni registratsiya qilamiz. Buning uchun mana bu joyda pass ta bot va Yo yo, bu avtomatik tur beradi. U boshqalari boshqacha ishlaydi. Ishlash prinsipi boshqa. Good. Так, main URLs bo'ladi. Settings da main degan appni olamiz. Main bo'ladik. Main URL'larimiz ishlashi kerak. Django integratsiyasi ketib qopti. Litsenziya bor. Yaqinda tugar ekan. Hop. Bitta Django'ni yoqib ko'raylikchi. Tak, server yondi. Botimiz ishladi. Mana, botimiz ishladi. Всё.
postman ochamizda bir tekshirib olamiz. Chunki 405 degani method not allowed degan. Biz get zapros qilib postni ishlata olmaymiz. Shuning uchun http так, localhost, okay, bot va get. Bizda 405 berdi. Biz post qilsak 403 CSRF qiladi. Mana bu joyda da method decorator. Так. Dispatch request request arguments va keyword argumentlarni birga beramiz. Evada CSRF exempt Malin Django'yimiz ishlamay qoldi. Bizga CSRF protect va CSRF exempt bor. Mana bu joyga kerak. Декоратор. Вот. Мам, нафас. Импорт хмет, блин, автоматически. Так. CSRF exempt. Диспатчики. Все. Ne bu? İşlab turibdi. Anda emas. Короче, bu nima kerak? По дефолту Django'ni zashitasi bor, CSRF degan zashitasi. Cross site foreign так, Madrid. Forgery mi? Nafasi. Ish qilib, o'shani zashitasini o'chirib qo'yamiz. Bu degani zashita uchun, zashitani olish uchun har safar post yo'natishdan qanaqadir zashitani token jo'natish kerak. Bu token jo'natmaydi. Prosta shu ma'noda buni o'chirib qo'ydik. Xo'p, ana endi bizga bu yerga postga kelgan zaprosni biz avtomatik главный bot deb hisoblaymiz. Mana bu главный bot hisoblanadi. Mana bu ichki botchalar, slave botlar. Всё. Shunga yarasha response OK beramiz va statusimiz 200 qaldi. Yana xuddi shunday. F5 bosganimizda hadam OK. Ana endi try catch qilib try accept qilib accept exception as e print e mana qilib qo'yamiz chiroyliroq bo'lishi. Mana endi body qilamiz request body. From Telegram import update b update ten update parse day json bor. Bu degani
body. Так. JSON B. From JSON import так. Loads. Окей. Import JSON params. JSON loads. Ва бот. Master bot teams. Белда, енді бізде 2 та ботымыз бар. Так. Дикшіне қыламыз. Master bot. Slave bot. Master botымызда іштегі main файды. Белда, езамыз bot team. Bot from Telegram import bot. Bot botimizni tokeni bu master botimizda mana bu tokenni olamiz. Va dispatcher Dispatcher olamiz da. Dispatcher bu dispatcher yangi o'shamiz. Bu safar updatelarsiz, updatersiz ishlaniladi. Faqat dispatcher o'zi. Так. Бүнге керек бот береміз. Update query шартымыз, worker шартымыз. Exception job query persistence. Use context true тұра қардайым. Context types. Okay. Бот бұнан береміз. Бот нан. Куи жартмас. Куи... Я, апдейт куиын нан кілші керейді, да? Хоп, руга чақса, походу разборк бейтамыз. Айт. Master botimiz from main master bot main import bot as master bot print update qilamiz. Sho. Bu birinchi botni qo'yib oldik. Webhookdan o'zgarish kelganda post orqali mana bu joyga keladi. O'sha joydan JSON qilib o'qib olib, update yaratib va uni updateda dispatcherga berib yuboramiz. Maqsad shu. Mana terminalni o'chiramizda va undan oldin yana bitta narsasi bor. Так, bundan oldin URL-larni to'g'rilab olishimiz kerak. То есть webhook uchun server kerak aslida bizga, lekin biz serversiz variantini ngrok orqali qilmoqchimiz. Va u bizda Notion ichida bor. Mana. Ngrok degan programmacha. Ngrok nima? Tunnel.
То есть Telegram uchun bu server bo'lib turadi. Lekin biz uchun bu tunnelcha programmatchida yozamiz. Ngrok http 3000 bo'lsak, 3000-inchi port internetda dostupni turadi. Как example, ngrok http 8000-inchi port. Mana, mana shu adresdan kirsam misol uchun. Hozir jangoyim uchgan. Mana. Lokaldagi jango ochildi. Mana o'zimni Shahzod deb yozilganmiz. Lokaldagi jango internetda dostupni olib turadi. Chunki nima zapros kelsa ngrokka, ngrok bizga tunnel qo'yadi. Periodizatsiya qo'yadi, deb sen. Так, ana endi. Uning uchun biz birinchi o'rinda core da settings spy ichida host header mana buni allowed hostga qo'yishimiz kerak. Allowed hostimiz o'zi bor edi. Mana. Bu production uchun po defaultda o'chirib qo'ygan. Aslida o'zimiz allowed hostimizni o'zimizga moslab to'g'rilab qo'yishimiz kerak. Mana bu joyga o'zimizni veb-sayt, Telegram domain qanaqadir domain yoziladi. Aslida. Sha. Yo'q, yozamiz har doim videoga import local settings. Accept import error bo'lsa pass qilamiz. Всё. Har doimgidek local settings ochamiz. Va local settings ichida debug true. Allow hosts bizda ilushcha bo'lgan hamma любой hostga ruxsat berilgan va hostimiz то есть qayerda turganimiz mana bu sayt. Har safar shuni yangilab tursak, botimiz shuni ishlatadi. Mana. Shu bo'yicha ketamiz dalishu. F5 settingsi. Mana. Ko'chadan kirib botni yozsak 405 to'g'ri ishlabdi. Mana endi master botimizda tak hammasini o'chirib tashla. Mana botimiz ichida yozamiz. Bot set webhook degan adres bor. Unga biz yozamiz print setting master webhook at bizda host name bo'ladi. Settings settings dan host bor. Bu hostimiz bu aslida mana bu narsamiz. Host plus yoki f string qo'yamiz. Host va bot o'zi bo'lsa, bizni botimizga webhook jo'natdi. Nos tushuntiraman. F host name bo'ldi. Set webhook host name. Setting master webhook at mana bu joyda dedi. Buning uchun mainda apps ichiga tayyor bo'lganda birinchi o'rindan qo'yish kerak. Dev ready import from main masterbot main import main. Всё.
Ben bu narsa server her sefer yongende ve poku açadı her sefer. Ben server yongende ve poku açıldı. Ve şunun içi de ready diye bir function yapsak. Dev ready. Просто set hook ve poku kılalım. Qara endi. Botimiz yondi. Master bot main'dan import ready va master ready. Oqamiz. Всё. Да, уже куб перезагрузка клору флут контроль рульдик. Yaxshi. Всё. Ana endi botimizga nima yozsak, serverdan через tunnel keladi mana updatelar. Bot ankledan update keldi через tunnel. Biz hech qanaqa polling qilganimiz yo'q, hammasi webhookda ishlab turibdi. Webhook orqali Telegram uchun qanaqadir adresda yashaymiz, serverimiz bor. Bu yerda tunnel orqali injerokdan kelaveradi. Xo'p, har doimgidek bu joyda уже dispatcher bilan ishlayveramiz. Dev start handler update qilib beramiz. Tak. Update va callback context. Так, update message reply text hello va dispatcher at handler comment handler start va start handler. Command handler'da yok tek. Start bosganimizda. Кстати, dispatcher'ga obnovleniye berganimiz yok. Bu views'dan qilinadi. Tak, master bot and master dispatcher. And dispatcher as master dispatcher. Master dispatcher process update va update. Всё. Start bossam hello qaytaradi. Так, ana endi bitta tushuntirib o'tsam, yana qaytadan. Biz Django app ochdik. Core va main. Core'mizda URLs bor. URLsda botimiz bor. Bot degani main modulni, main appni uladik. Mana bu orqali. Bundan keyin zaprosimiz mana bu URLga kelib tushadi. Главныйga kelib tushsa, mana bunga, pustoyga. Bu mainga kelib tushadi. Agar ikkinchisiga tushsa, slavega tushadi. Xo'p, bizga mainga kelib tushdi. Mainni ichiga kirsam, post zaprosga keldi. Funksiyamizda nima bo'libdi? Body'ni oldik, to есть qanaqa JSON keldi. Tele post request body'sidan qanaqa JSON kelganmasa, shuni olamiz. JSON load qilamiz, to есть parse qilamiz. Keyin Telegram botni o'zini update'ini dayjson degan funksiyasi bor. O'sha funksiya orqali update yaratib oldik.
Siz buni ichida messajlarni qo'yib chiqadi, anov boyagi funksiyalar ishlash uchun. Hammasi mana bu joyda bo'ladi, update'da. Va o'sha update'da dispatcherimizga berib yubordik. Bo'ldi. Dispatcherimiz har doimgidek o'zini faylda yashatib turibdi. Main ichida, master bot ichida, main ichida. Xo'p, dispatcherimizga har doimgidek add handler qilib bitta komanda qo'shdik, start. Uning ichida salom, hello. Lekin bu yerda bizda yana bitta qismcha bor. Ready degan funksiya bor. Ready nima qiladi? Set webhook. Har safar Telegram uchun aytishimiz kerak, biz bu adresda yashaymiz. Shu adresga bizga update'lar jo'natdi. Всё. Shu orqali start bo'lsak, ishlaydi. Hello, hello. Serverdan o'chirib qo'ysak, Telegram qayta jo'natadi. Da. Start qilaman. Server hozirgi momentda injerokka jo'natayotibdi. Mana. 19 ta. Shuni qarab tursak, hozir ko'payveradi. Hamma jo'natgan Telegram jo'natayotibdi, lekin biz javob berganimiz yo'q. Biz Telegramga javob bermasak, Telegram qayta jo'natadi. Mana 20 ta hozirgi momentda. Yaz ozgina vaqtdan keyin tillaniki yana sabshini keladi. 21 ta bo'ldi. Shu vaqt serverimiz yoqqanimizdan keyin update kelish bilan bizga javob keladi. Siz aytganimizda avval pollingda biz o'zimiz Telegramdan so'rab turgan bo'lsak, endi Telegram bizdan so'rab turibdi, bizga jo'natib turibdi o'z avtomatik tarzda. Update keldi dedim. Ve o zaman 22.si urulishi bilan ochiladi Telegram bot. Mana. 22 ni urildi. Yaxshi. Python darsimi? Hozircha yo'q. YouTube'da ko'p bor videolar. Hop. Ana endi bizni sxemamiz bo'yicha yana bir ko'rsatdim sxemani. Mana. Master botimiz bor, slave botimiz bor. Master botimizda mana shu botimizda biz hozir new bot degan komanda qo'shishimiz kerak. Va new bot degan komandamiz bizga mana bu slave botni registratsiya qilib berish kerak. Shu bilan shug'ullanamiz. New bot va registratsiya qila. Ketdik. Так. Dispatcher add handler comment handler new bot handler ne funksiya qilamiz def new bot handler date ni update kontekstimiz callback kontekst. Xo'p, bizga argumentlar har doim kerak bo'ladi. Bu safar argument kerak. Va argument bilan bu kontekstdagi args hisoblanadi. Va uni birato'la join qilib ketamiz shu joyda o'zida. Yoki token deymizda, bu join argument va token bo'ladi. Print token. Xo'p. New bot qayerga callback bermaymiz. Ha. Так, Telegramdan xat kelgandan chiqadi bizda. Так. Mana. Bizni tokenimiz. Shu joyga aslida biz mana bu
testikini jo'natishimiz kerak. Test hozir LiveGramdan uzamiz. Qani testimiz. Test LiveGram botimizdan uzamiz. Botfazer orqali. Tak, my bots bor. My bots. Tak, test CLC LiveGram botni API tokenini revoke qilib boshqa token oldik. LiveGramdan uzdik, u LiveGramdan. Mana. Unga bormaydi. Borgan bilan ham u qabul qilinmaydi hech nima. Xo'p. Ana endi bu yerga new bot tokenni bersak, bizga mana bu token kelish kerak. То есть yangi botimizni mana bunaqa orqali registratsiya qilamiz. Xo'p. Shu joyda new bot handlerda tokenni oldik. Endi qilamiz. Slave bot thing bot token token va print bot get me qilamiz. New bot token bersek bizga tokenni olamiz. Agar new bot boshqa narsa bo'lsa, invalid token degan narsa bor. Try accept invalid token bu bizda from telegram error import invalid token. Agar invalid token bo'lsa, bizga update message reply text says no to'g'ri token kiritdingiz. Siz noto'g'ri token kiritdingiz degan xabar boradi. To'g'ri holatda tabriklaymiz. Bot muvaffaqiyatli ro'yxatdan o'tdi. Maysiz? Muvaffaqiyatli ulandi. Mayli, ulandi ham bo'laveradi, farqi yo'q. Xo'p. New bot. Siz noto'g'ri token kiritdingiz. New bot tabriklaymiz, bot muvaffaqiyatli ulandi. Chunki mana bu get message qilib haqiqatdan tekshirib ko'rdi botni Telegramda. Ana endi buni saqlab turish uchun bizga nima kerak bo'ladi? Ikki xil variantimiz bor. Model bilan saqlashimiz bor. То есть o'zimizda saqlab boramiz har bitta botni tokeni qanaqa nima deb. Yoki просто webhook qo'yib qo'ysak, ishlaguncha ishlayveradi. Uzilsa uzildi. Men lучше mana joyga tokenlar bilan birga qo'yib ketaman. Char field max length bot tokeni uzunligi qancha? 46 50 ta qo'yib qo'yay zapas bilan. Ha, uzunligi 64 ta. 46 ta. 46 uzr. Token owner positive integer field hisoblanadi, bo'ldi. Qaysi bu token bilan kim owneri va uni ID-si. Получается, mana owner o'zimiz bo'lsak, o'zimizga replylar jo'natib turadi. И всё. Теперь biz tabriklaymiz muvaffaqiyatli ulandi. Slave bot. Так, token teng token bo'ldi. Owner ID teng update effective username ID'si va nima bor? Boshqa yo'q. Shu bilan shu. Va botni set webhook
Ben bir cöyde web hook URL de koysak buraya da. Web hook URL. Host name'imiz bu ise. Tak. Host bot ve host bot ve onun self id'si mana qilib qo'yamiz. Mana bu ngrok.io/bot/ buni id'si mana bu id ve shunga post zapros qiladi. I va Return посягаем брану. Вот. Все. Bot set webhook. Slave bot instance дейміз мені. Чүнкі бұл базадаге моделіміз. Ва. Set webhook. Slave bot instance. Webhook URL. Botmas deb aytdik. Xo'p. Bu joyda nima qildik biz? Botni tekshirib oldik. Hammasi yaxshi bo'lsa. Tak. Bot get me. Hammasi yaxshi bo'lsa, tabriklaymiz, bot muvaffaqiyatli ulandi va mana bularni qo'yib tashlaymiz avtomatik tarzda. Yoki mana sabshinga har doim oxir bo'lganimiz ma'qul. Endi SlaveBot'da bitta token faqat bir marta obrobatga qilinadi, shuning uchun unique true degan flagimizni berib ketamiz. Faqat sistemada bitta token bo'lishi mumkin bitta bot bilan. Xo'p. Ana endi Python manage_py migrate har bitta modellarimizni migratsiya qilib chiqamiz va python manage_py make migrations qilamiz. Slave botni yaratdi, endi python manage_py migrate. Hammasi yaratildi. Endi python manage_py unsetter. Ana endi new bot tak tak mana bu joyda accept slave bot tak botni doesn't exist bor. New bot botni tokeni. Tabriklaymiz, bot ulandi. Va Python manage_py shellda from main models import slavebot slavebot objects all qilsak ko'rsatkichimiz pustoy, bot ulanmadi. Da, mana bu create qilmadim. Так, мам, нарсага. Default UID UID в турбулент. Она сидит, конечно, здесь.
Mənim default qoyulmagandı. Tak, ana indi. Tam manage by make migrations. Python manage by migrate. Migrate qildik. Mas yaxshi. Yana bir bor. Bot ulandı. Ana indi Python manage by shell tekshirib olamiz. From main models import slave bot. Slave bot objects all. Slave botni uladik mana. Lekin bitta muammo bor. Agar yana bir marta ulamoqchi bo'lsak, bizda error chiqadi. Integrity error. Test create momentda xatolik keladi. Yani accept integrity error from Django ertak db utils the import integrity error. Integrity error detect message. Afsuski ushbu bot allaqachon ulangan. Va new bot qilganimizda afsuski ushbu bot hammasi yaxshi. Bot uladik. Ana endi. Bot ulaganimizda botga set va hook qildik. Hammasi yaxshi. Endi botdan kelgan sabsheniyalar mana bu joyga kelib tushadi. Mana bu joyga ID. Mana shu masalan URL spider-music token ekan. Token. Print token. Test livegram botga kiramiz. Nimadir yozsam token keladi menga. Tashnaya ID keladi. ID qilib qo'yaman. Ana endi ko'raman. Slave bot objects get get token teng tak ID esa teng bo'lgan ID'ga bot try instance bu slave bot objects get ID agar topolmasa accept pas qilamiz va xuddi mana bunaqa except exception pass error hammasi ko'ramiz slave bot kirdi topdi topolmasa exception deb chiqadi topsa chekirib ketadi va tokenni olamiz hop slave botimizga ham xuddi shunaqa qilamiz. Main.py ichida from telegram xt import callback context dispatcher callback context from telegram import bot yazamiz. Dev get
dispatcher. Beramiz token. Hop. Bot token teng token. Tag def bot get bot tokenni beramiz. Oldin botni olamiz. Так. Keyin botni olib bot bot dispatcher yaratamiz. Dispatcher teng dispatcher. Так, oladi bu yerda botni. Xuddi shunday. Так, bot va non. Botni oldim va non. Turn dispatcher. Все. Ana endi viewda bot thing from main slave bot maindan import get bot as get slave bot get dispatcher as get slave dispatcher class get slave bot then token then bot instance token dispatcher then get slave dispatcher ne bot beramiz. Şu xuddi bu yerda mana buni olamiz. Onega bu dispatcher. Onega mana bot. Şu ana endi bizda funksiyalarimiz bo'ladi. Misol uchun start command yoki dev echo deyman. Update bo'ladi. Va context callback context. Tab. Dispatcher alt handler message handler. Так, filter message handler va filters. Filters all. Hosting mi? Yok. Farkı yok yok. Farkı yok. Blurred. Tak. Ana indi. Test livegram'ga bassam. Sapsiyem hop keldi. Mana. Да. Hamma sapshengamiz mana bu joyga kelyapti mana. Mana bu ID bo'yicha Telegram bot qo'yib jo'natdi-da. O'sha update'imiz hamma joyni cheklardan o'tib, dispatcherdagiga tushib, dispatcherdagi ichidan mana bu joyga keldi. Ana endi har safar
handlerga kelganda bu messageimizda просто print update message message reply reply emas forward qilishimiz kerak. Так. Context bot forward message. Qaysi chat ID'ga qaysi chat ID'ni? Chat ID qaysi bo'ladi? Mana bu yerga biz slave instance qo'yamiz. Bizga kerak. Slave bot attack object get tokeni bu kontekstdagi botni tokeni shu bo'yicha olamizda chat id bu qaysinga slave instdagi ownerga tak owner id tak forward message qilib bundan from chat from chat id sa bo'ladi effective message na update effective message effective chat id sa va message id teng update message id ana endi nimadir yozsak forward bo'lish kerak. Hello. Kimdir botga yozsin-da. Salom. Keldi. Hamma yozilgan giflarni ham poddershka qiladi. Interesting. Да. Ishlash oddiy. Просто forward message qiladi. Qayerdan qayerga nima? Bo'l. Qizig'i yo'q. Shu prinsipda ishlaydi. Incoming message, outgoing message bo'ladi. Incoming handler va dev outgoing handler deb nomlab ketaman. Так. Bu incoming handler. Mana bu joyga advanced filter ishlatamiz and not filters reply. Va hamma сообщение and reply. Mana bu joyga nima bo'ldi? Qanaqa filter? Agar reply bo'lmasa, bu botimizga da. Aynan mana bu tak. Hamma qo'yaylik. Agar reply bo'lsa, outcoming bo'lishi mumkin. Da. Outcoming bo'lishi mumkin, lekin bu joyda bitta moment bor-da. Agar oddiy odam reply qilsa-chi? Yo'q, tekshirishlarni. Yo'q, sal. Короче, u joyda tekshirsiz, ikkinchi case-ga o'tmay qoladi. U reject bo'lsa, boshqa case-ga o'tmaydi. Shuning uchun bitta handler qilamiz. Birinchi uni tekshiramiz. If update message reply. Agar reply bo'lsa, bu is reply bu update message reply to message is not none
None bo'lmasa reply bo'ladi. Agar pustoy bo'lsa, значит reply. Shu prosta. Is admin is owner bu agar update dagi message dagi user dagi tak update effective user dagi id teng bo'lsa slave instance dagi owner id ana endi if is owner and is reply else for ты готарамыз context bot forward message from chatdan mana bu joyda bitta muammoyimiz bor qanaqa muammoyimiz bor biz forwardda messejni idsini topolmaymiz hozir bitta print qiladi print update message olamizda bitta zashitacha qo'yishimiz kerak так qayta qayta chaqiraveradi foydasi yo'qku bir marta chaqirish kerak full control message'ni mana message'imiz foto channel chat created group chat created new chat shu joyda message bor chat kim tomonidan message id'si bor group user chat created date entities new chat member text delete chat photo mana bu joyda from kim tomonidan CLC tomonidan mana bu chat ID mana shu ID'ga jo'natsakchi shu joydan chat ID qilamiz va
update message effective. Mavcud effective user tag, effective user ID'si. Hop. Kim duruyorsun da yani? Bittimiz. Bitti. Kamal'dan ID'si var bana. Önce de pas hop itken ki bizde. Tak. Da, is owner yok ki is reply iltası işlemedi. O şey anıklaşımız kere. True true. Is owner ve is reply. Message from forward from chat ID. Bul. Kim hanım? Chat ID is empty. Message de from. Tak, print message kıldık. Jonathan is the killer. True true killer. Message Newton. Reply to message. Message the reply to message ne? Chat ID'si. Kim hanım? Tak. Message ID. Doğru. From chat ID. Kaysından? Owner'dan. Tak. Tak, Slender instance owner ID. Update message reply to message chat ID. Bizga mana narsa kerak. Reply to message from. Kamalda yanıp da yazayım. Yok, şartmaz. Ben bu cüvden hazır zekirliğin arasına uğraşımız gerek. Kimge Kamal'dan da anonsi geliş gerek bana. Forward from ne ID'si. Forward from ID. Geldim? Zor. Kanakıp geldim. Forward bo'lib ketdi-da. Mana shu yaxshi emas. Mana shu yozgan odamni datasini saqlaymiz. Bu yerga borib turibdi? Username. O'sha momentda tekshirilidi. Masalan, men Kamoldan ID'si kira olaman.
Kimga kirolmasdim? Kimdir jo'natgan. Vot. Va. Shunaqa momentimiz bo'ladi. Mana bunaqa zapshenlarga javob bera olmay qolamiz-da. Da. ID jo'natmaydi. O'sha momentda biz bularga ham javob bera olishimiz kerak. Mana Rustamda ham hidden. Shu holatda nima qilishimiz kerak? Просто мы себе ее скуем с базаги. Блин, еще? А не знаю, класс incoming message ID. Ну, сорки. Incoming message хранится. Models. Model. ID. Бунге шарт нас. Бунге slave bot kerak. Hi slave bot models joyda foreign key ishlatamiz. Hozir tushuntiraman nimaligini. Kimga slave botga ion delete models cascade deyman. Va qaysi message ID? Tak owner ID incoming message owner ID esa models positive integer field. Va message ID bula. Message ID thing models term positive integer field. Все. Mana shu narsamiz orqali to'p olamiz. Mana shu joyga saqlab. Endi serverda yoqdik. Joyda incoming message saqlab ketamiz. Tag owner ID va slave bot bu slave instance va message da saqlab ketamiz. Ana endi incoming message qilamiz. Incoming message objects get message ID qilib update ni reply to message ni message ID sini olamiz. SMS'ga reply qildi. Tak. Qaysi ID dan keldi? Owner ID teng. Ha, owner yo'q-ku eng qizig'i. Message ID'sini olamiz va slave instance'ni olamiz. Ha? Da, o'shaning uchun olamizda mana buni ichida owner message bor. O'sha odamga jo'natamiz konkretni. Slave bot teng slave instance. Hop. Try catch bilan hali murashimiz shart. Accept incoming message doesn't exist mi? Exist error mi da? Exist error bor edi. First try. Get or turist turmasda, turist turmaydi buni. Accept bo'landi. Accept bo'lsa prosta pass qilamiz. Incoming message. Message ID. From chat ID esa i chat ID kimga? Owner ID. Hozirgi holatdagi narsani prima urib ketamiz. Lekin bitta minus tomoni bor. Hozir man bularni reply qilamasam error beradi.
Tak, incoming message object get hammasi oldik. Qaysi message? Incoming message emasmi? Update message ID. Salom. Bordami? Kimga javob berdim? Bro. De, javob bermayapti. Mana bu joydan pastdan o'tdi. Ana endi kimdir yozsin-da botga iltimos. Kimda user hidden? Ibrohim. Hello. Yetib bordim? Yo'q. Kelmadi, to'g'rimi? Так. Shu joyda. Так. Mana bu joyda print incoming message. Print error cured. Hop. Error cured. Qanaqa error? Exception SE. Qanaqa error qilmas? Matching query doesn't exist. Incoming message. Message to reply to message. Message ID. Yo'q, nima saqlamaydi? Mana. Print. Message ID. Mana. Kimdir yozsin, Ibrohim, siz bitta yozing, o'zingiz. Всё. No error 121. Mana bu joyda. Print, qanday qilamiz, so'z qarang. 121 degan joyini topishimiz kerak. 121. 121-chi messejga reply qildim, nima? Mana mana bu joyda. Reply to message-ku. Hello deb yozganingiz 125 ta. Men yozsam. Tak. Reply to message. Mana Ibrohim. Kim tomonidan kimga? Update to'liq olaylikchi. Yo'q. 125 edi-ya? 125. Так. 129 bo'ldi. Mana biz update'imiz, message'imiz, reply to message, new chat member, chat bot uncle'dan caption empty text hello bilan. Hello degan message'ni delete chat photo. Message ID 126. Bir 126-chi message'ga keladi. Yozinglar yana kimdir? Hey, ketdi shuta hay. Message ID. Mana. 133-chi message. Shu bolaga xat yozdim, bratni. Chunki 133 sizda. Qaysi messejga reply qilganimni ko'rsatmaydimi?
chat members mana message ID. Endi from mana bu joydan mana yopildi. Message ID. Давай чекнем. Хоп, мана месседж. Reply to message. Va uning message ID'si 134. Lekin Rustam boshqa message ID yozgan, to'g'rimi? 133 olgan. Mhm. G'alati ishlatdi ekan-ku. High textli messajiga reply qilganmiz. Mana tippada уже mana videoda high kelgan tekst ham. Mana high. Lekin message ID 33. Слишком g'alat. Ama hak kılamız yine, minus bir. Hop. Rüstem bro, kildim. Bırakın geç. Şu da Telegram plus bir kuvar gelmiş şey gel. Minus bir kuvar mı? De, minus bir kıldım. Bittagi keyin kelyapti. Ha? Bordi, bordi. Mana Akbarga Kamoldan keldim. Zo'r. Qani, o'zingchi? Keldim, bo'ldim. Durov, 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 nima bu? Вот разбор кламы. Мас-джой. Ассоциация еще. Хамма хендлерам битта месседж хендлерге келеди. Шу жойда ботны сақлап койдик-да. Просто бир слейв бот ботка жооп беришимиз үчүн керек. Нима is reply? То есть реплай мы бы реплай мас мы деген нәрсаны. Просто реплай бар ма юлмы ошондан билип алам. И is owner. То есть хабар жөнөткөн адам owner мы owner мас мы? Ботка owner. Шу иктиге карап, агар хам owner хам реплай булса, оша сообщенияны ким жазган болсо ошонга forward кылып барам. А болмаса просто кабыл кылабыз. Просто ownerга forward кылат. Мана өзүм жазсам өзүмгө forward кылат да. И любой одан ботка жазса, мен бу так. Оунерге жөнөтөт. Ботну оунерге. Вот. Общий максат ушу. Айткандай. Вот дегени. Азырга битта текшерүүбүз бар. Агар админ messagega reply qildimi degan narsa bor-da, mana bu qismini boshqacha bo'ladi. Qolgan qismi user
Так. Aytgan narsam mana bu admin. Mana bu yo'l bo'yicha ketadi. Yoki mana bu yo'l bo'yicha ketadi hozir. Mana bu yo'l bilan aylanib keladi. Bu hozir birinchi ifdagi narsa. A bundan keyin else kim xat jo'natsa botga administratorga forward qilsin degan narsa. Da. Else dagi narsa mana bu qism. If dagi narsa mana bu qism. Всё. Mana shu prinsip bo'yicha bot ishlaydi. A bot qo'shishlar mana bu master botdan qilinadi, mana bu slave qo'shiladi. I slave slave'imiz, slave. Mana kimda savol bor? Master bot bilan slave botni nima farqi bor? Master bot orqali slave botni ochiladi. Misol uchun, mana bu slave botda hamma odam shu botga yozadi. U slave bot. Bu botni yaratadigan joy mana bu bot, master bot. Master bot orqali ikkinchi botni registratsiya qilasiz. Eko handler mi? Funksiya nomi? Mana. Handler mi? Qaysini? Ya, eko handler yozdim, handler. Prosta nomini o'zgartirdim. Nomi. Xohlaganingizni nom yozasiz. O'sha eko handler edi, keyin handler qilib qo'ydim. Nimaga o'chdik? Chunki master uchun mana bu turibdi. Slave uchun mana bunaqa qisqa anovi shortcut bu. O'zini ID'sini qilib qo'yuvchi shortcut. И bu joyga bitta chaqirib olamiz. Mana. Slave bot set web hook. Просто web hook URL bo'lsak. Bo'lmasa shuni ustidan 3 qator yana kod yozishimiz kerak. Там settings import qilib, hostni olib, keyin slave ID'sini. Undan ko'ra bitta shorthand qilib qo'yilikda o'zimiz uchun, label uchun.